Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi ishlarimizni o'rnatib bitirdik. Bu joyimiz Andijon viloyati Buloqboshi tumani Do'lan qishlog'iga ishimizni o'rnatganmiz. Bu yerda jami 9 metr uyning oldiga veranda qo'ydik. Bitta 2 qanotli eshik bo'lgan, mana o'rtada ko'rishingiz mumkin. G306 Antrazitdan Alpro brendiga asoslangan firma. Ko'rishingiz mumkin, juda bir chiroyli holatda. Bu profilimiz ham garantiyalari bor. Oynalari ham podsvet bo'lib, seriya oyna qo'yib berganmiz. Stullarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Doimgidek alikafon. Kunga chidamli bo'lgan. O'sha moshalarimizni ham 4 tadan qo'yib berganmiz. O'sha moshalarimizni ko'rishingiz mumkin. Akfa o'sha moshalardan foydalanganmiz. Profillari ham mana balkon o'rtadan bo'lgan, 12 sm baquvvat bo'lib, shirokiy ruchkalardan qo'yib berdik, original ruchkalar. Taglari ham mana alikafon. Puliga keladigan bo'lsak, 1 kvadrat metrini 580 ming so'mdan olib kelib o'rnatib berdik. Jami summasi 11 million so'mga bitdi. Ichki ko'rinishlarini ham ko'rishingiz mumkin. Juda bir ideal holatda padagonlilari bilan qo'ydik. Padagonlilari ham mana 35 lik bo'lgan. Bu tarafimizga ham mana padagonlilari 35 lik qo'yib berganmiz, serli qilib, choksiz. Rom ochilishlarimizni ikkita qilganmiz, mana ochilishlari. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqasizlar, ishlarni chiroyli qilib bitirib beramiz. Bizning nomerlarimiz 90 kodi bilan 170 82 52. Narxlari, sifatlari xudo xolasa sizlar xohlagandek bo'ladi. Imkon qadar kelishilgan holatda chiroyli qilib ishlarni bitirib beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.